Manga qara, uyga mehmon kelganda oldiga chiqib o'tirsang bo'lmaydimi? Har 3 kunda keladigan odam mehmon emas. Oilamiz a'zosi, oyi. Shu ammang bizadan umid qilib yordam so'rab kelibdi. Pulimiz bo'lsa bor. Yordam qilsang nima qilibdi? Qarindosh, jigarimiz-ku axir. Xo'p, jigarimiz bo'lsa, unda nimaga faqat siz adamga yomonlardilar? Keyin kelib adam sizni nima qilardilar? Ayamasdan urardilar. Homilador paytingizda ham kaltak yeganingiz esingizdami? Homilangiz tushib qolganda qancha лечение olib, больница dan chiqmagansiz esingizdami, oyi? Hamma holatingizni men ko'rganman o'shanda. Siz ular uchun oddiy kelin bo'lishingiz mumkin. Lekin men uchun bir olamsiz. Mani onamsiz. Necha pul so'rab kelibdilar? 300 dollar. Nimaga kerak bo'lib qolibdi? Qizi больница da ekan. Eri urib homilasini tushirib qo'yibdi. Buni, oyi, qaytar dunyo deyishadi. Jigarliga mehrli bo'lish kerak, bolam. Man qarindoshlarimdan siylay rahm uzmoqchi emasman. Bu so'ragan pullari. Bo'lganda qaytararlar, qaytarmasalar ham roziman. Lekin bir narsani bilib qo'ying. Mehr qozoniladi. So'rab olinmaydi, oyi.